Assalomu alaykum aziz shaxmat ixlosmandlari, Shaxmat saltanat kanali efirda va sizning e'tiboringizga nihoyat Düsseldorf shahrida o'z nihoyasiga yetgan super turnir haqidagi ma'lumotlarni taqdim etamiz. Demak, musobaqaning so'nggi turida yana 4 ta partiya duranglar natijasini berdi. Nepomniachtchi esa og'ir jangda o'z raqibini mag'lub etgani holda demak 3 ta shaxmatchilar Levon Aranyan, Damraju Gukesh va Yanipomnishchilarda bir xil besharotadan ochko bo'lib qoldi va g'olibni aniqlash uchun shu 3 ta shaxmatchi o'rtasida tiebreak o'ynalishi kerak edi. Umuman tiebreaklar masalasida ba'zi fikrlarni aytib o'tamiz. Esingizda bo'lsa, o'sha Nodirbek Absotorov Yanipomnishchini tiebreakda mag'lub etib Rapid bo'yicha jahon chempioni bo'lganida Magnus Carlsonda ham ochkolar teng edi va Magnus Carlson e'tiroz bildirgan edi. Nega aynan 2 kishi tiebreak o'ynaydi, ochkolar bir xil bo'lgani holda? Qolganlar ham tiebreak o'ynashga haqli edi-ku degan e'tirozni bildirgan edi va mana shu balki e'tirozga qisman bo'lsa-da amal qilganlari holda bu safar tiebreakni 3 kishi o'ynashlariga to'g'ri keldi. Vekanzeda esingizda bo'lsa, u yerda ham tiebreak o'ynalishi nazarda tutilgan edi, lekin u yerda yakka g'olib aniqlangan. Hozir esa biz tiebreak natijalarini biroz chetga surib qo'yganimiz holda e'tiboringizni Nodirbek Absotorovning so'nggi uchrashuviga qaratamiz. Oq donalarda Nodirbek, qora donalarda esa AQShlik Wesley So o'yin olib borgan. D tur bilan o'yinni boshladi Nodirbek, Otifolta C tur. Va bu pozitsiya albatta ko'pchilik muxlislarini ko'zi o'rganib ulgurdi ushbu turnirda ham ko'p o'ynalmoqda. Nemtsovich himoyasi deb ataluvchi debyut tizimi va aytib o'tganmiz, mana shu yerda Nodirbekning o'zi ham Nemtsovichni ham qorada ham oqda o'ynamoqda e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda kimdir qoralar tomonidan rokirovkani amalga oshirdi, kimdir D5 ni yurib ko'rdi, mana C5 ni ham ko'ryapmiz. Umuman mana shunday yurishlar amalga oshirilishi mumkin va bu mana o'sha Nemtsovich o'zi taklif qilgan tizimda bormoqda, ya'ni filni qoralar raqibning otiga almashtirib, piyodalarni qavatlashishiga, ya'ni bitta vertikalda ikkita piyoda paydo bo'lishiga olib kelmoqdilar. Aynan qoralar shuni xohlagan edilar ushbu debyut tizimidan. Piyodalar zaiflashib qoldi va shu zaiflikdan foydalanishga harakat qiladilar. Lekin bu qanchalik imkoni bo'ladi, uddasidan chiqa oladilar, buni vaqt ko'rsatadi. Eslatib o'tamiz, oq donalarda Nodirbek Absotorov o'yin olib bormoqda. Umuman ba'zi bir xulosalarni aytib o'tamiz ushbu turnir borasida. Demak, Nodirbekning ishtiroki qanday bo'ldi ushbu turnirda degan savollar ko'p yangramoqda. Bir kuzatuvchi sifatida shuni aytib o'tish kerakki, hozirda mana almashinuvlar aynan C4 katagida yuz berar ekan, oqlar bir piyodani berib yubordilar. Ya'ni Nodirbek Absotorov aynan o'sha zaif piyodani jon jahdi bilan himoya qilib o'tirmadi va pozitsion biroz ustunlik evaziga, ya'ni shu berilgan piyodaga odatda biror narsa berilsa, kompensatsiya bormi yo'qligiga e'tibor qaratiladi. Ya'ni bu kompensatsiya ko'pincha pozitsion bo'ladi va hozirda biroz pozitsion kompensatsiya bor deb aytishimiz mumkin. Qaysi ma'noda? Qora otning E8 da ekanligi va hozir tez orada o'yinga kirib ketishi biroz qiyinligi qora sipohlarning mutanosibligini buzib turadi va hozirda endi C4dagi ot ham o'ziga qulayroq joy qidirishiga to'g'ri keladi va shu tufayli hozirda B5 yurishi bilan ot himoyaga olindi. Endi ushbu himoya qo'rg'oni buzib yuborilishi kerak va mana shu tarzda ko'rib turibsiz, qoralarning sipohlarida mutanosiblik hozircha sezilmayapti. Ya'ni ular bir-biriga yaxshi ko'mak bera olmayaptilar. Ularning ko'pchiligi 8-chi qatorda ko'rib turibsiz. Birgina ot mana shu 6 katagiga qadar chekinib yetib keldi. Oqlarning sipohlari birmuncha uyg'un, aynan farzin va ot
raqib shohiga tahdid qilayotgandek. Ochmas ham bor bu yerda mana ko'rib turibmiz, aynan E6 piyodasi ochmasda ekanligini. Va hokazo bu kichik pozitsiyaviy nüanslar, lekin uni g'alabaga aylantirib bo'ladimi yo'qmi, albatta bunu vaqt ko'rsatadi. Va aynan shu yo'nalish bo'ylab zarbalar berilmoqda. Nihoyat ot almashinib ketdi J6'dan F4'dagi otga va nihoyat S8'ga ot olib chiqildi. Va endi e'tibor bering, otni urib olinsa fil bilan E6 piyodasi mana himoyasiz qoladi. Va shu bilan moddiy tenglik tiklanadi. Tobora almashinuvlar tenglikka sabab bo'lmoqda. Demakki, o'yin durang tomon ketayotganligi ko'rinib qolmoqda. Lekin Nodirbek qanday qilib bo'lsa ham ustunlikka erishishga intildi ushbu partiyada. Va mana hali almashgani yo'q va mana endi yetib keldi vaqti deb o'yladi va ushbu almashinuvlarga qo'l urdi. Nimani niyat qilgan ekan? Mana shu yerda bir qiziq hodisalar uchrab turadi, ayniqsa blitzda, tezkor shaxmatda. Hozirda piyodani zarbasidan qochaman deb agarda ruh aytaylik A yo'lagi bo'ylab harakatni amalga oshirsa, juda ham shoshilganda ba'zi shunday holat bo'lib qoladi. Bu juda ham ayanchli va alamli bo'ladi. Shu tufayli aynan ruhni B8ga olib o'tish to'g'ri ekanligini hamma tushunib turibdi. Faqatgina eslatib o'tyapmiz xolos va mana bu yurishlardan so'ng nihoyat Nodirbek o'z niyatiga, o'z maqsadiga erishdi. Qaysi ma'nodaki, ya'ni bir piyoda ustun bo'lib oldi. Vaziyat xavfli edi. Xavfli emas, qaltis edi. Ya'ni mana bu yerda agarda ruhni biror bir boshqa katakka olib ketilsa, birinchi qatorni zaif ekanligi tufayli mod bo'lib qolish mumkin. Buni yoddan chiqazmaslik kerak. Va Nodirbek buni unutishi mumkin emas, albatta. Bunga hech qanday shubha bo'lishi mumkin emas. Shu tufayli u aynan piyodani jetorga yurib ham o'z shohi uchun tuynuk ochdi va ruhini himoyaladi. Ikkita harakat birdaniga amalga oshirildi. Endi umuman nazariy jihatdan durang ruhli endshpil yuz berdi. Ya'ni bir qanotda joylashgan piyodalar ko'pincha durang beradi, garchi bir piyoda, ba'zan hatto ikki piyoda ustunligi bo'lsa ham pozitsiyadan kelib chiqadi. Va hozirda allaqachon durangga rozi bo'lishlari ham mumkin edi tomonlar, lekin ancha yurishlarni amalga oshirib ko'rdilar. Tuzoqlar qo'yib ko'rdi Nodirbek raqibga, lekin Wesley So'ni kim ekanligini yaxshi bilamiz. Bu xatolarga yo'l qo'ymadi, to'g'ri himoyalandi va shu yerda ruhlarni almashinib ketishi aynan ustun tomonning foydasiga ekanligini aytib o'tamiz. Ya'ni agar oqlar ruhlarni almashtirib olganlarida g'alabaga intilib ko'rish uchun yaxshi imkoniyatlar paydo bo'lar edi. Lekin ruhlarni almashtirmaydi albatta Wesley So, mana shohi bilan hujumga o'tib ko'rdi Nodirbek Abdusattorov, lekin ko'rib turibsiz, vaziyat deyarli o'zgarmadi. Ko'plab yurishlar amalga oshirilishiga qaramay taxtada tenglik saqlanib turdi va mana shu yerda tomonlar durangga rozi bo'ldilar. Tiebreakda esa, demak, 3 kishi tiebreak o'ynadilar. Rapid partiyalari Levon Aranyan ham Gukeshni ham Nepomnishini mag'lub etdi va umuman birinchi o'rinni egalladi Levon Aranyan. Ikkinchi o'rinda Damaraju Gukesh, uchinchi o'rinda Yan Nepomnishi, to'rtinchi o'rinda Wesley So va 5-dan 10-gacha ochkolari bir xil bo'lgani holda, demak, 5-chi o'rinda Duda, 6-chi o'rinda Kamer, 7-chi o'rinda Absattorov, 8-chi o'rinda Yesipenko, 9-chi o'rinda Giri va 10-chi o'rinda Pragnanatxa joylashdi. Bu qo'shimcha ko'rsatkichlar hisobiga. Demak, ushbu turnir o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.